Xo'p, demak, hurmatli o'quvchilar, trigonometrik tenglamalar mavzusini boshlaymiz. Demak, sizlar bilan birinchi sinus x teng a ko'rinishidagi tenglamalarni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi navbatda bilib olinglar. Sinus x teng a. Mana bu a-imiz -1 oraliqda bo'lishi shart. Ya'ni bu nima degani? Sinus x teng masalan 2 bo'lsa, bu bo'sh to'plam, yechimga ega emas. Chunki sinus hech qanday gradusda 2 ga teng bo'la olmaydi. Sinus eng katta qiymat bilan 1 bo'lishi mumkin 90 gradusda. -1 bo'lishi mumkin 270 gradusda. Undan birdan katta qiymat -1 dan kichik qiymatga ega bo'la olmaydi hech qanday gradusda, hech qanday burchakda. Tushunarlimi? Demak, sinus x teng shu 1 dan katta son bo'lsa yoki -1 dan kichik son bo'lsa, mana bu yerda uni bo'sh to'plam deb ketaverasizlar. Sinus bilan kosinusning qiymatlar sohasi mana shunaqa -1 dan 1 gacha bo'ladi. Tangens bilan kotangesda esa farq yo'q. Любой songa teng bo'lishi mumkin a ning o'rnida. Tushunarlimi? Masalan, tangens x teng 5 bo'lsa ham, bu ham yechimga ega. Arc tangens 5 plus pika deb davrini qo'shib ketaveramiz. Endi sinusga qaytamiz. Sinus x teng a ko'rinishidagi tenglamalarni yechishda bu nima degani? Sinus necha gradusda mana shu a ga teng bo'ladi degani. Ya'ni sinus x teng masalan 1/2. Ya'ni sinus necha graduslarda 1/2 ga teng. Tushunarlimi? Savoli shu buni. Demak, shu x ni topishimiz kerak ekan. Topish uchun uni x barobar deysizlar. -1 ni n-chisi, bu har doim yoziladi. Sinusni javobini yozishda -1 ni n-chisi deb har doim yozasizlar. Xo'p, -1 ni n-chisi arc sinus a, ya'ni shu a ni gradusini topamiz. Necha gradusda shu a ga teng bo'ladi sinus, o'shani topib yozamiz bu yerda. Plus pika, bu davri. Sinus har 180 gradusga o'sha qiymatga aylanib kelaveradi. Shuning uchun davri pika deb qo'shib qo'yiladi yoki pn deb qo'shib qo'yiladi. Masalan, sinus x teng 1/2. Sinus necha graduslarda 1/2 ga teng dedi. Yozdik, -1 ni n-chisi. Sinus 30 gradusda 1/2 ga teng edi, to'g'rimi? 30 gradus mana pi/6 radian qilib yozdik. pi/6 plus davrini qo'shib qo'ydik. Pn mana davrini qo'shib qo'ydik. Bu n tegishli z degani mana bu n ni o'rniga faqat butun sonlarni qo'yish mumkin degani. Masalan 1, 2, 3, -3, -5, 0. Tushunarlimi? Butun sonlarni qo'yish mumkin degani. Kasrli sonlarni qo'yish mumkin emas. Masalan 1/1, 1/2 unaqa sonlarni qo'yish mumkin emas. Endi javob yozishni o'rgandingizlarmi? Demak, mana sinus x teng qanaqadir bitta son bo'lganda -1 ni n-chisi derkanmiz. Keyin ko'paytirilgan pi/6 yozdik. 1/2 necha gradusda sinus 1/2 ga teng? Eng kichigi 30 gradusda. To'g'rimi? O'shani radian qilib yozasizlar. Mana pi/6 plus keyin davrini qo'shib qo'yasizlar pn. Sinusda har doim pn bo'ladi davr. Faqat mana bu nuqtalardan tashqari, bu nuqtalarni hozir tushuntirib beraman. Ya'ni 0, 1, -1 larda boshqa xil bo'lishi mumkin davr. Endi lekin mana sinus x teng 0.3. Bu yechimga ega. 0.3 aytishlaringiz mumkin. Aniq gradusi yo'q-ku 0.3 da. Necha gradusda 0.3 ga teng? Aniq gradusi yo'q-ku deyishlaringiz mumkin. Lekin aniq gradusi bo'lmasa ham, lekin yechimga ega. Chunki mana -1 da u bir oralig'iga kiradi 0.3. Xo'p, uni javobini yozganlaringizda -1 ni n-chisi endi arc sinus 0.3 deb yozib qo'yasizlar, gradusi aniq bo'lmagani uchun. Keyin plus pn deb davrini qo'shib qo'yasizlar yoki pk deb, uni farqi yo'q. Ba'zida pn deb, ba'zida pk deb yozadi. Uni farqi yo'q. Tushunarlimi? Ana endi mana bu 4 ta nuqtani tushuntiraman sizlarga. Masalan, sinus x teng 1. Sinus qayerda 1 ga teng? Ya'ni necha gradusda 1 ga teng deyapti. Sinus faqat bitta nuqtada 90 gradusda 1 ga teng, mana shu yerda. 180 da ham, 270 da ham, 0 da ham yoki 360 da ham boshqa 1 ga teng emas. Faqat shu yerda 1 ga teng. Demak, shu yerdan yurishni boshlab, aylanib, yana yurib o'ziga kelguncha qancha yo'lni bosib o'tadi u? 360 gradus yo'lni bosib o'tadi. Ya'ni 2pi ni bosib o'tadi. Demak, davr degani mana shu. Yana sinus 90 gradusda 1 ga teng, yana necha gradusda 1 ga teng desa, o'sha davr qo'shiladi. Ya'ni 2pi qo'shiladi ustiga. 90 gradus ustiga 360 gradusni qo'shasizlar. Tushunarlimi? 450 gradusda yana 1 ga teng bo'lar ekan degani bu. Uni ustiga yana 360 qo'shasizlar, yana 1 ga teng bo'ladi o'shanda. Shuning uchun davr 2pk deb qo'shib qo'yiladi. Mana eng kichik qiymati o'sha pi/2 yoziladi, plus davri qo'shib qo'yiladi 2pn. Tushunarlimi? Mana masalan sinus x teng -1.
Sinus necha graduslarda -1 ga teng. Demak, sinus mana bu yerda -pi/2 deb yozishlaringiz ham mumkin buni yoki 3pi/2 deb yozishlaringiz ham mumkin 270 qilib. Chunki bu yoqqa qarab yursa hozir -90 gradus yuradi. Bu yerdan orqaga qarab yursa -90 gradus yuradi-da. Shuning uchun -90 deb ham yozish mumkin. Yoki bunaqasiga aylanib kelsa 270 gradus yo'l bosib o'tadi. Shuning uchun 270 deb ham yozish mumkin. Lekin tenglamalarda, misol javobini yozayotganda, mana bu yerda gradusni iloji boricha kichikroq gradus qiladi. Shuning uchun -90 gradus, ya'ni -pi/2 deb yozadi. Demak, sinus faqat mana shu nuqtada -1 ga teng. Faqat shunda. Shuning uchun aylanib yana o'ziga kelguncha qancha yo'lni bosib o'tadi? 360 gradus yo'lni bosib o'tadi. Ya'ni davri 2pi bo'lar ekan. 2pn bo'lar ekan. Endi sinus x teng 0. Endi sinus ikkita nuqtada 0 ga teng. 0 gradusda ham, 180 gradusda ham. Bu nuqta bilan bu nuqtani orasidagi yo'l, ya'ni masofa qancha? 180 gradus, to'g'rimi? Pika. Davri degani mana shu pika. Demak, bu yerdan bu yergacha ham pika, bu yerdan bu yergacha ham pika. Shuning uchun eng kichik gradus bu yer 0, 0 gradus plus davrini qo'shsak davri pika bo'ldi endi. 0 gradus yozilmaydi, shuning uchun x barobar pika yoki pn deb yozasizlar. Sinus x teng 0 da javobi pn bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'p. Cosinus alfani ko'ramiz endi. Cosinus x teng a ko'rinishdagi tenglamalar ham bu yerda ham a -1 dan 1 gacha bo'ladi deb boya aytdim. Xo'p, javobini yozganda endi boshqacharoq ozgina x barobar plus minus arc cosinus a mana shu qiymatdagi gradusi plus davri 2pm bo'ladi endi buni. 2pk yoki cosinusni davri 2pk faqat. Qolgan sinus, tangens, kotanginslarning davri hammasiniki pika mana. Faqat cosinusni davri 2pk. Endi masalan qaranglar, cosinus x teng ilzos 2/2. Cosinus necha graduslarda ilzos 2/2 ga teng? Yozasizlar demak, x barobar plus minus arc cosinus ilzos 2/2. Ya'ni cosinus necha gradus ilzos 2/2 ga teng? 45 gradusda, ya'ni pi/4 da. Demak, mana shuni o'rniga pi/4 yozamiz. Plus 2pn davrini qo'shib qo'yamiz. Tushunarlimi? N tegishli z yozib qo'ysalaringiz ham bo'ladi. Demak, cosinusni davri 2pk, eslaringizdan chiqmasa, mana boshqa qiymatlarda. Sinus, tangens, kotanginsniki pika. Xo'p, tenglamada shunaqa, tengsizlikda boshqacha bo'ladi. O'sha uchun yaxshilab yodlab qolinglar buni. Endi masalan, cosinus x teng 1. Bunda ham o'sha 4 ta nuqtani javobi alohida yoziladi o'zidan kelib chiqib. Cosinus qayerda 1 ga teng? Mana bu yerda 0 gradusda yoki aylanib kelsa 360 gradusda, ham aylansa 720 da. Demak, cosinus mana shu nuqtada 1 ga teng ekan. Faqat shu nuqtada. Shuning uchun aylanib o'ziga kelguncha 360 gradus yo'lni bosib o'tadi. Davri demak 2pm bo'ladi. Bu yer 0 gradus mana 0 gradus plus 2pn. 0 gradus yozilmaydi. X barobar 2pn bo'lar ekan. Demak, cosinus x teng 1 tenglamani javobi x barobar 2pn yoki 2pk bo'lar ekan. Tushunarlimi? Endi cosinus x teng -1. Cosinus mana bu nuqtada -1 ga teng. Demak, faqat shu nuqtada -1 ga teng. Demak, aylanib yana o'ziga kelguncha 360 gradus yo'lni bosib o'tadi. Davri demak 2pk bo'ladi, 2pm bo'ladi. Demak, mana shu p ni o'zini yozamiz, plus davrni qo'shib qo'yamiz. Tushunarlimi? Endi cosinus x teng 0. Cosinus demak ikkita nuqtada 0 ga teng. Mana bu yerda 90 gradusda, 270 gradusda. Shuning uchun mana 90 gradusda yozamiz. Bundan bu nuqtagacha bo'lgan masofa qancha? Pi 180 gradus. Yani bundan bungacha bo'lgan masofa ham 180, bundan bungacha bo'lgan masofa ham 180. Shuning uchun davr pm bo'ladi. 180 gradus bo'lgani uchun masofa. Tushunarlimi? Ana endi cosinus minusli qiymat berganda sal boshqacharoq bo'ladi. Agar sinus minusli bo'lsa edi, buni boya tushuntirmaymiz. Qaranglar, sinus x teng -1/2 bo'lsa, -1 ni darajasi n bo'lishi kerak edi formulada. Minusli qiymat bersa, shu n plus 1 deb yozasizlar. Bo'ldi, bu yog'i o'ziday ketaveradi. Mana pi/6 plus pn, n tegishli z ketaveradi. Demak, bu yerda minusli qiymat bersa, sinus alfa teng minus nechidir bersa, shu n plus 1 darajada, -1 darajasida n plus 1 deb yozasizlar. Keyin shu plusli bo'lganda javob qanaqa o'zarsizlar, shunaqa yozib ketaverasizlar. Tushunarlimi? Lekin cosinusda boshqacha. Cosinus minusli qiymat bersa, xo'p, sizlar shu minus yo'q deb faraz qilinglar-da, shuni cosinus necha gradusda ilzos 2/2 ga teng edi? pi/4 da 45 gradusda, to'g'rimi? Demak, pi dan o'sha pi/4 ni ayirib tashlaysizlar.
3 pi taqsim 4 bo'ladimi? Plus minus 3 pi taqsim 4 plus 2 pi deb davrini qo'shib qo'yasizlar bo'ldi. Demak, shu minus bo'lmagandagi qiymatga necha gradusga teng bo'lsa, pi dan, ya'ni 180 dan o'shani ayirib tashlaysizlar. Keyin shu chiqqan qiymatni plus minus qilib davrini qo'shib qo'yib ketaverasizlar. Tushunarlimi? Xo'p, masalan yana bitta mana. Cosinus x teng minus 1 taqsim 2. Cosinus o'zi plus 1 taqsim 2 ga nechaga teng edi? 60 gradusda, to'g'rimi? Pi taqsim 3 da. Demak, pi dan pi taqsim 3 ni ayiramiz. 2 pi taqsim 3. Demak, plus minus 2 pi taqsim 3 plus 2 pi deb davrini qo'shib qo'yamiz. Bo'ldi. Xo'p, bu nuqtalarni tushuntirdim. Demak, endi tangenusga o'tamiz. Tangens x teng a ko'rinishidagi tenglama. Endi bu a ni o'rnida любой son kelishi mumkin. Ixtiyoriy son kelishi mumkin. Bu minus cheksizlikdan plus cheksizlikgacha son. Tushunarlimi? Shuning uchun demak x barobar arc tangens a plus pn davri pn bo'ladi. Tangenusni ham, kotangenusni ham yozib qo'yamiz, bo'ldi. Masalan, tangens x teng 1 tenglama. Tangens necha gradusda 1 ga teng? 45 gradusda. Ya'ni pi taqsim 4 da. Pi taqsim 4 mana arc tangens 1 pi taqsim 4 ga teng bo'ladi. Pi taqsim 4 plus pn davri qo'shib qo'yiladi. Bo'ldi. Xo'p, agar minusli bo'lsa, shu minus pi taqsim 4 deb yozib qo'yasizlar, bo'ldi. Pn tangens osongina. Demak, tangens x teng minus 1 bo'lsa, minus pi taqsim 4 plus pn bo'lar ekan, bo'ldi. Ya'ni minusli qiymat kelsa, shu qiymatni oldiga minus qo'yib yozib qo'yasizlar, bo'ldi. Tangens x teng 3. Buni aniq gradusi yo'q, a? Bunda arc tangens 3 plus pn deb yozib ketaverasizlar, bo'ldi. Javob shu bo'ladi. Chunki aniq gradus bo'lmagani uchun. Endi kotangens kosinusga o'xshab ketadi. Mana o'z ko'rasizlar nimagaligini. Lekin buni davri pika bo'ladi. Kosinusda 2 pika davri. Kotangens x teng a. Bu ham demak a ni o'rniga любой son kelishi mumkin. Minus cheksizlikdan plus cheksizlikgacha. Demak arc kotangens a plus pn deb yozib qo'yasizlar, bo'ldi bunda ham. Masalan, kotangens x teng 1. X barobar pi taqsim 4 plus pn yoki pk. Agar minusli bo'lsa, ya'ni kosinusga o'xshash tarafi mana shu. Minusli bo'lsa, pi dan ayirib yozasizlar shuni. Ya'ni kotangens o'zi plus 1 ga 45 gradusga teng edi, pi taqsim 4 da. Shudan pi dan ayiramiz pi taqsim 4 ni. 3 pi taqsim 4 bo'ladi. Plus pn davrini qo'shib qo'yamiz, bo'ldi. Tushunarlimi? Xo'p, endi bitta misol ishlasak. Xo'p, mashqlarga o'tyapmiz. Birinchi mashqimiz to'plamimizdagi demak 2 ko'paytirilgan sinus x teng minus 1. 2 ni avval bu yoqqa bo'lish qilib tushiramiz. Sinus x teng a ko'rinishiga keltirib olamiz. Mana sinus x teng minus 1 taqsim 2 ko'rinishiga keldi. Demak, sinus minusli bo'lganda darajaga 1 qo'shiladi. Mana n plus 1. Bo'ldi, 30 gradusda 1 taqsim 2 ga teng. Mana pi taqsim 6 plus sinusni davri pk. Bo'ldi, javob mana shu. Osongina. Sinus x teng 0. Sinus necha gradusda 0 ga teng edi? Ya'ni 0 mana ikkita nuqtada 0 ga teng edi. Bu yer 90 gradusmi? Sinus birinchi buni qaranglar. Keltirish formulasi bo'yicha buni kosinusga o'tib oldik. Ya'ni pi taqsim minusga ko'paytirib olsak hozir, minusni qo'shimdan tashqariga chiqarib olib minusga bo'lib olsak yoki ko'paytirib olsak, buni joyi almashadi. Pi taqsim 2 minus 3x bo'ladi. Keltirish formulasi bo'yicha u kosinus 3x ga o'tadi. Kosinusga o'tib ketgandan keyin kosinus 3x teng 0 mi? Kosinus necha gradusda 0 ga teng? 90 gradus bilan 270 gradusda 0 ga teng. Demak, pi taqsim 2 bu yer. Orasidagi masofa qancha? Pk. Demak, pi taqsim 2 plus pk. Pi taqsim 2 plus pk mana yozildi. Pi taqsim 2 plus pk. Bu 3x ni, ya'ni 3 alfani javobi bu. Bizga alfani javobi kerak. Shuning uchun 3 ga bo'lib o'ramiz. Bu 3 bu yoqqa bo'lish bo'lib tushsa 6 bo'ladi. Bu yoqqa bo'lish bo'lib tushsa pk taqsim 3 bo'ladi. Bu yoqqa bo'lish bo'lib tushganda 2 bilan 3 ko'payib ketadi, 6 bo'ladi. Bu yoqqa bo'lish bo'lib o'zi tushdi. Javob demak mana shu ekan. Pi taqsim 6 plus pk taqsim 3. K tegishli z. K ni o'rniga yana butun sonlar qo'yish kerak. Buni tushuntirdim. Keyingi misolimiz 6-misol. Kosinus x teng ildiz 2 taqsim 2. Kosinus necha gradusda ildiz 2 taqsim 2 ga teng edi? 45 gradusda. Ya'ni plus minus pi taqsim 4 plus 2 pk. Nimaga kosinusga plus minus qo'yiladi? Sababi kosinus juft funksiya. Mana bu x o'rniga minus pi taqsim 4 qo'ysak ham baribir plus bo'lib ketadi-da, javob ildiz 2 taqsim 2 chiqaveradi. Shuning uchun plus minus qo'yiladi kosinusga. Tushunarlimi? Davri 2 pk. Endi buni savoli bor. 0 2 pi oraliqda yechimni toping deyapti. 0-2 pi oraliqda yechimni toping desa, shunaqa savollar bersa sizlarga, endi mana shu k ni o'rniga qiymat berasizlar. K butun sonlar edi, to'g'rimi? Demak, k ni o'rniga bir marta 0 qo'yib hisoblaysizlar masalan. 0 qo'ysak hozir 2 pi ko'paytirilgan 0 0 bo'lib ketadi. Javob plus minus pi taqsim 4 bo'ladi. Minus pi taqsim 4 bu oraliqqa kirmaydi, plus pi taqsim 4 kiradi bu oraliqqa. Mana plus pi taqsim 4 ni oldik shu uchun.
Endi k teng 1 deymiz. 1 qo'ysak 2pi ko'paytirilgan 1 2pi bo'ladi. Demak, plus minus pi taqsim 4 plus 2pi bo'ldi. Demak, plus pi taqsim 4 ga 2pi ni qo'shsak, mana bu oraliqdan oshib ketyapti, ko'payib ketyapti. Minusligi 2pi minus pi taqsim 4 bo'ladi-da, 7pi taqsim 4 bo'ladi. 7pi taqsim 4 shu oraliqqa kiradi. Demak, javob pi taqsim 4 bilan 7pi taqsim 4 ekan. Mana shu oraliqdagi yechimlarini top degan edi. Ya'ni buni savoli 0 dan to 360 gradusgacha necha graduslarda kosinus ilzosi taqsim 2 ga teng bo'ladi deb so'radi sizlardan. Keyin k ni o'rniga 0 1 berdimmi? 0 1 minus 1 ko'pincha 0 dan boshlanglar. Mana 0 ni beringlar, 1 ni beringlar, minus 1 ni, keyin 2 ni, minus 2 ni, 3 ni, minus 2 ni, minus 3 ni mana shunaqa ketaveringlar. Tekshirib topish uchun. Tushunarlimi? Xo'p, demak xohlagan butun sonni berishga haqlaringiz bor. Endi 11-misolimiz. 4 sin kvadrat 2x teng 3. Mana shu darajali kvadrat darajali misollar kelib qolsa tenglamalar. Birinchi uni darajasini tushiringlar. Ya'ni sin kvadrat alfa bo'lsa 1 minus cosinus alfa taqsim 2 formula edi mana. 1 minus cosinus 2 alfa mana. 2 si 4x bo'ldi taqsim 2. 4 bilan 2 qisqarib 2 qoldi. 2 ni bunga ko'paytirib yubordik. Mana. Keyin cosinus 4x ni topib oldik. Mana cosinus x teng a ko'rinishiga keltirdik. Endi bo'ldi. Kosinus minus 1 taqsim 2 necha gradusga teng? O'shani yozamiz. Demak, minus bo'lgani uchun pi dan ayiramiz. Pi taqsim 3 ni 2 pi taqsim 3 bo'ladi. Plus minus plus davri 2 pi k. 4x bo'lgani uchun bu 4 ga bo'lib yuboramiz. Demak, plus minus pi taqsim 6 bo'lib qoladi. Bu 2 bilan 4 qisqarsa 2 yana qolib ketadi. Bunisi pi k taqsim 2 bo'lib qoladi 2 bilan qisqarsa. Javob demak C javob ekan. Xo'p, menimcha shuni o'zi yetarli hozircha.